Masaru Ibukaning Uchdan keyin kech asari. Nurmuhammad Nargiza Hamidulla qizi tarjimasi. Qadim zamonlardan buyon noyob qobiliyat. Eng avvalo irsiy, tabiat in'omi deb hisoblanadi. Bizga Mozart 3 yoshida pianino chalgan yoki John Stuart Mill lotin tilidagi mumtoz adabiyotlarni ham aynan shu yoshda o'qigan desalar, ko'pchiligimiz oddiygina, albatta, axir ular daho-ku deb qo'ya qolamiz. Ammo Mozart va Millning go'daklik chog'idagi hayoti borasida olib borilgan chuqur tahlillardan ma'lum bo'lishicha, ularning otalari o'z farzandlari buyuk shaxs sifatida kamol topishi uchun natijali tarbiya usullaridan foydalanganlar. Mening fikrimcha, Mozart ham, Mill ham daho bo'lib dunyoga kelmagan. Ularning qobiliyati go'daklikdan o'q yaratilgan qulay shart-sharoit va berilgan samarali ta'limdan to'liq rivojlandi. Aksincha, yangi tug'ilgan chaqaloq dastlab tabiatiga xos bo'lmagan muhitda tarbiyalansa, kelajakda uning to'liq rivojlanishi hamda tabiat in'om etgan iste'dodining shakllanishi imkoniyati yo'qoladi. Eng yaqqol misol Bo'ri qizlar tarixi bo'lib, ular 1920-yilda Kalkutta, Hindistondan janubi-g'arbiy tomondagi g'ordan missioner va uning xotini tomonidan topilgan opa-singil Amala va Kamaladir. Er-xotin bo'rilar tarbiya qilgan qizlarga insoniy sifatlarni singdirish uchun qancha urinishmasin, barcha harakatlari behuda bo'ldi. O'z-o'zidan ayonki, odam bo'lib tug'ilgan chaqaloq odam, bo'rining bolasi esa bo'ridir. Biroq bu qizlarda insoniy shart-sharoitlarda ham bo'riga xos qiliqlar namoyon bo'lishda davom etaverdi. Demak, chaqaloq tug'ilishi bilan uni o'rab olgan atrof-muhit va ta'lim-tarbiya uning kim bo'lib yetishishini aniq belgilab beradi. Bu misollar haqida fikr yuritib, men yangi tug'ilgan chaqaloqqa ta'lim-tarbiya va atrof-muhitning qanchalik kuchli ta'sir qilishi borasida ko'proq o'ylayman. Bu muammo nafaqat ba'zi bolalarning, balki butun insoniyatning salomatligi va baxti uchun ulkan ahamiyatga ega. Shu bois 1969-yilda men Yaponiya erta rivojlanish uyushmasi tashkilotini tuzishga kirishdim. Doktor Shinichi Suzuki'ning kichkintoylarga skripka chalishni o'rgatishga asoslangan va ayni vaqtda butun dunyo e'tiborini tortgan o'qituv uslubini o'rganish, tahlil qilish hamda tatbiq etishni yanada kengaytirish uchun mahalliy va xorijiy olimlar yig'ilib, tajribaviy sinflarda fikr almasha boshladilar. Ishimiz oldinga siljigani sari bizga bolalar tarbiyasiga an'anaviy yondashuv naqadar noto'g'ri ekanligi ayon bo'la bordi. Odatda biz bolalar haqida barcha narsani bilamiz deb o'ylaymiz. Aslida ularning haqiqiy imkoniyatlari haqida juda kam tasavvurga egamiz. Biz 3 yoshdan katta bolalarga nimani o'rgatish masalasiga ko'p e'tibor beramiz. Ammo zamonaviy tadqiqotlarga ko'ra bu yoshgacha bosh miyadagi hujayralarning 70-80% rivojlanib bo'ladi. Bu biz o'z xatti-harakatimizni 3 yoshgacha bo'lgan bolalar miyasini erta rivojlantirishga yo'naltirishimiz zarurligini anglatmaydimi? Erta ta'lim berish degani chaqaloqlarni raqamlar va har xil ma'lumotlar bilan majburan aqliy rivojlantirishga erishish degani emas. Asosiysi hamma tajriba va ta'lim usullarini o'z vaqtida joriy etishdir. Buni esa chaqaloqqa tun-u kun g'amxo'rlik qiladigan onadan boshqa hech kim uddalay olmaydi. Aynan ona bola tarbiyasidagi kerakli vaqtni aniq his qiladi. Biz ta'limni o'qib o'rganadigan holat deb o'ylaymiz. Lekin maktabgacha ta'lim o'qib o'rganishdan avvalgi bosqichdagi ta'limdir. O'z vaqtida erta ta'limning alohida jihati bo'lib, buni tashkil etadigan shaxs onadan o'zga emas. Albatta, bolaning ta'lim olish mas'uliyatiga javobgar onalar farzandining kelajagi borasida qayg'urib, ularga ko'proq e'tibor qaratish to'g'risida doim o'ylaydilar deb hisoblayman. Shu ma'noda mazkur kitob ana shunday onalarga ko'maklashish uchun yozildi. Muallif. Birinchi qism: bolaning yashirin imkoniyatlari. Muhim davr. Bog'cha juda kech. Ehtimol har biringiz maktab davringizni yaxshi eslarsiz. Sinfdagi o'tkir zehnli o'quvchi hech qanday mashaqqatsiz sinf yetakchisi bo'lar. Ayni paytda boshqa bir o'quvchi qancha harakat qilmasin, bilim olishda ortda qolardi. Mening o'quvchilik paytimda
O'qituvchilar bizlarni shunday rag'batlantirar edilar. Aqllimisan yoki yo'qmi? Bu naslga bog'liq emas. Barcha narsa o'z xatti-harakatingga bog'liq. Ammo shaxsiy tajribam a'lochi doimo a'lochi, ikkichi esa doim ikkichi ekanini ko'rsatardi. Xuddi qobiliyat avvaldan belgilab qo'yilgandek. Bu nomuvofiqlikni qanday hal qilish kerak? Men kelgan xulosa shundan iboratki, insonning qobiliyat va fe'l-atvori tug'ilganida belgilanmay, uning aksariyat qismi hayotining ma'lum davrida shakllanadi. Qadimiy bahslardan biri: insonni uning nasli shakllantiradimi yoki u oladigan ta'lim va tarbiyami? Ammo bugungi kunga qadar biror bir ishonchli nazariya bu bahslarga chek qo'ymadi. Nihoyat, bir tarafdan miyaning fiziologik tadqiqoti, ikkinchi tomondan bolalar psixologiyasini o'rganish natijalariga ko'ra, bola aqliy qobiliyatining rivojlanish kaliti. Bu uning birinchi 3 yilida, ya'ni miya hujayralarining rivojlanish davrida olgan shaxsiy tajribasidir. Barcha insonlar dunyoga bir xil holatda keladi. Ya'ni hech bir bola o'tkir zehnli yoki nodon bo'lib tug'ilmaydi. Tug'ilgandan boshlab oladigan ta'lim-tarbiyasi sabab noyob qobiliyatga ega bo'laman desa, noyob qobiliyat egasi. Yomon qobiliyatga ega bo'laman desa, shunday bo'lish ehtimoli yo'q emas. Biroq istagan payt, masalan, ulg'aygach biror noyob qobiliyat sohibi bo'laman degani samara bermaydi. Tug'ilgandan 3 yoshgacha bo'lgan oraliqda insonning qobiliyati va fe'l-atvori deyarli shakllanib bo'ladi. Shuning uchun maktabga borganida qobiliyatli bola bilimni hech qanday qiyinchiliksiz, qobiliyati yetarlicha shakllantirilmagani esa doim uzoq vaqt sarflab, mashaqqat bilan o'zlashtirishga to'g'ri kelishi adolatsizlikdek ko'rinsa-da, lekin bu hech qachon yo'qotib bo'lmaydigan holat sanaladi. Barchasi bola kelajagini hal qiluvchi hayotiy bosqich, ya'ni 3 yoshgacha bo'lgan davrdagi go'dak miyasining rivojlanish darajasiga bog'liq. Shuning uchun ham tug'ilishdan 3 yoshgacha bo'lgan davr va berilgan ta'lim juda muhimdir. Ayni paytda farzand tarbiyasini uning bolalar bog'chasiga chiqish davriga qadar qoldirish juda kechdir. Barchasi o'qitish usuliga bog'liq. O'quvchi hayron bo'lishi mumkin. Nega men, mutaxassislik bo'yicha muhandis va hozirda kompaniya prezidenti, insonning erta rivojlanish masalalari bilan shug'ullanishga kirishdim? Sabablari qisman ijtimoiydir. Avvalo, hozirgi kundagi yoshlarning isyoniga befarq emasman va o'z-o'zimdan so'rayman. Yoshlarning hayotdan qoniqmasligiga zamonaviy ta'lim qanchalik aybdor? Bundan tashqari, mazkur masalaning shaxsiy sabablari ham bo'lib, o'z farzandim aqliy rivojlanishda ortda qolmoqda edi. Farzandim juda yosh bo'lganida bu kabi nuqsonlar bilan tug'ilgan bola, unga tug'ilishdan to'g'ri ta'lim berilsa, oddiygina o'qimishli inson bo'lib kamol topishi mening xayolimga ham kelmagan. Doktor Shinichi Suzuku ko'zimni ochdi. Uning ta'kidlashicha, qoloq bolalar yo'q, barchasi o'qitish usuliga bog'liq. Doktor Suzuki'ning go'daklarni skripka chalishga o'rgatish uchun qo'llagan va hayratlanarli natijalarni ko'rsatgan noyob iste'dodni tarbiyalash usuli bilan tanishganimda, ota sifatida ilk bor farzandimga o'z vaqtida hech nima qilmaganimdan afsuslandim. Men endi talabalar g'alayonlari muammosi bilan shug'ullana boshlaganimda, ta'limning ahamiyati haqida chuqur o'yladim va nima sababdan bizning tizim shu qadar tajovuzkorlik va qanoatsizlikni vujudga keltirayotganini tushunishga harakat qildim. Avvaliga menga bu tajovuzkorlik ildizlari universitet ta'lim tizimida mavjuddek tuyuldi. Biroq muammoni chuqur o'rgangach angladimki, ayni masala o'rta maktab uchun ham xos ekan. So'ng maktabning o'rta hamda boshlang'ich tizimini o'rgandim va shunday xulosaga keldimki, bolaga bog'chada ham ta'sir ko'rsatish kech bo'lar ekan. Kutilmaganda mazkur fikr doktor Suzuki va uning hamkasblari shug'ullanayotgan ish bilan mos keldi. Doktor Suzuki o'zining Suzuki metodi deb ataladigan go'daklarga mo'ljallangan g'ayrioddiy ta'lim usulini 30 yildan beri amaliyotda qo'llamoqda. Bunga qadar u ta'limning an'anaviy usullarini qo'llab, boshlang'ich va yuqori sinflarda dars bergan.
Uning aniqlashicha, yuqori sinflarda qobiliyatli va qobiliyatsiz o'quvchilar o'rtasidagi farq juda kattadir. Shuning uchun u yoshi kichikroq bolalar bilan shug'ullanishga harakat qildi. Shunday qilib, asta-sekinlik bilan o'qiyotgan bolalari yoshini kichraytirib bordi. Men talabalar g'alayoni haqida o'ylay boshlaganimda, Suzuki buni allaqachon 30 yil oldin amaliyotda qo'llab bo'lgan edi. Doktor Suzuki skripka chalishni o'rgatadi, chunki o'zi skripkachi. Bu usulni ta'limning istalgan sohasida qo'llash mumkinligini tushunganimda, erta rivojlantirish muammosini jiddiy o'rganishga qaror qildim. Erta ta'lim buyuk daholarni tarbiyalab yetishtirishni maqsad qilmaydi. Mendan ko'pincha erta ta'lim buyuk daholarni tarbiyalaydigan ta'limmi deb so'raydilar. Men yo'q deb javob beraman. Erta ta'limning yagona maqsadi bolani aqlli va sog'lom, o'tkir zehnli va gapga quloq soladigan qilib tarbiyalashdir. Barcha odamlar agar jismoniy nuqsonlari bo'lmasa, deyarli bir xil holatda tug'iladilar. Bolalarning aqlli yoki nodon, ma'sum yoki tajovuzkor bo'lishi ularning tarbiyasiga bog'liq. Agar har bir bolaga kerakli narsa zarur vaqtda berilsa, u o'tkir zehnli va kuchli irodaga ega bo'lib ulg'ayadi. Odamlar va kuchuklarda kechadigan jarayonlarni taqqoslash g'ayritabiiy tuyulishi mumkin. Lekin qanchalik ajoyib zottor nasldagi kuchuk bo'lsa ham, egasiz daydi itlar to'dasiga qo'shib qo'ysak, u tobora vahshiylashadi. So'ng oxiri chinakam daydi itga aylanadi. Ta'kidlash shart emaski, yangi tug'ilgan chaqaloqning miyasi itga nisbatan sust rivojlangan bo'lib, tarbiyalanish usuliga qarab odamlar orasiga emas, itlar orasiga tashlab qo'yilsa, osongina daydi itga aylanib qoladi. Mening fikrimcha, barvaqt rivojlantirishning asosiy maqsadi baxtsiz bolalar paydo bo'lishining oldini olishdir. Bolaga yoqimli musiqa eshittirish yoki skripka chalishni o'rgatish uning mashhur musiqachi sifatida kamol topishi uchun amalga oshirilmaydi. Unga xorijiy til, betakror tilshunos bo'lib ulg'ayishi yoki uni yaxshi bolalar bog'chasiga yoxud boshlang'ich maktabga tayyorlash uchun o'rgatilmaydi. Asosiysi, boladagi cheksiz imkoniyatlarni rivojlantirish orqali uning hayotiga va dunyosiga ko'proq quvonch olib kirishdir. Chaqaloqning rivojlanmaganligi uning ulkan imkoniyatlari kaliti. Fikrimcha, erta rivojlanish yangi tug'ilgan chaqaloqning aqliy salohiyati va cheksiz yashirin imkoniyatlari bilan bog'liq. Albatta, endi tug'ilgan chaqaloq mutlaqo ojiz, ammo aynan shu ojizlik ostida yashirin imkoniyatlar beqiyosdir. Inson chaqalog'i hayvon bolasidan ancha ojiz bo'lib tug'iladi. U faqat baqirib yig'lash va sut emishni biladi. Hayvonlar, masalan, kuchuk, maymun yoki otning bolasi esa emaklashi, yopishishi va hatto o'rnidan turishi, yurishi mumkin. Zoologlarning ta'kidlashicha, yangi tug'ilgan chaqaloq endi dunyoga kelgan hayvon bolasidan 10-11 oycha ortda qolar ekan. Buning sabablaridan biri insonning yurishdagi holatidir. Odam vertikal yurganida bachadondagi homila o'zining to'liq rivojlanish holatiga yetmaydi. Shuning uchun ham chaqaloq ojiz bo'lib tug'iladi. Insonlar tug'ilganidan keyin o'z tanalaridan foydalanishni, ya'ni harakatlanish, yurish o'rganishlariga to'g'ri keladi. Xuddi shu tarzda ular miya imkoniyatlaridan foydalanishni ham o'rganib oladilar. Hayvon bolasining miyasi tug'ilguniga qadar shakllanib ulgurgan bo'lsa, yangi tug'ilgan chaqaloqning miyasi toza qog'oz kabidir. Ana shu qog'ozga nima yozilishi bolaning qanchalik zehnli bo'lishini belgilab beradi. Miya tuzilishi 3 yoshgacha shakllanadi. Aytishlaricha, inson miyasi taxminan 1.4 milliard hujayradan iborat. Biroq, yangi tug'ilgan chaqaloqlarda ularning aksariyati hali shakllanib ulgurmagan bo'ladi. Yangi tug'ilgan chaqaloqlarning miyasi go'yoki oppoq qog'ozdek. Miya hujayralari alohida-alohida tarqoq holda ishlamaydi. Miyaning mikro suratiga qarasangiz, tug'ilgandan keyin vaqt o'tib ongi rivojlangan sari, uning hujayralari orasida maxsus ko'prikcha, shoxchalarning shakllanishini ko'rishingiz mumkin. Yangi tug'ilgan chaqaloq va voyaga yetgan inson miya hujayralarini taqqoslash shuni ko'rsatmoqdaki, miya rivojlanishi davomida
uning hujayralarini biri bilan bog'lovchi ko'prik shoxlar paydo bo'ladi. Bosh miya hujayralari sezgi a'zolaridan olgan ma'lumotlarini bir-biriga uzatish uchun go'yoki bir-biriga qo'lini cho'zadi. Bu jarayon elektron kompyuterlardagi tranzistor va mikrosxemalarning ishini eslatadi. Alohida olingan tranzistorning bir o'zi ishlay olmaydi. Faqatgina yagona tizimga bog'langandan so'nggina kompyuter kabi ishlay boshlaydi. Hujayralar aro aloqalar eng faol shakllanadigan davr. Bu bolaning tug'ilishidan 3 yoshgacha bo'lgan davridir. Shu vaqt davomida bunday birikmalarning taxminan 70-80% paydo bo'ladi. Ular rivojlangani sari miyaning imkoniyatlari kengayib boradi. Tug'ilgandan keyingi birinchi 6 oy davomida miyaning salohiyati 50%ga, 3 yoshgacha esa 80%ga yetadi. Albatta, bu go'daklikdan keyin bola miyasi butkul rivojlanishdan to'xtaydi degan emas. 4 yoshdan boshlab miyaning boshqa bir qismidagi hujayraviy aloqalar ishga tushadi. 3 yoshgacha asosan miyaning orqa qismi shakllanadi. 4 yoshdan esa bu murakkab jarayonga peshona bo'limlari deb ataluvchi qism qo'shiladi. 3 yoshgacha va undan keyingi hujayraviy aloqalar shakllanishidagi farq shundaki, 3 yoshgacha shakllangan hujayra ko'priklarini kompyuterdagi texnik ta'minot desak, 3 yoshdan keyingisi esa kompyuterdagi dastur bilan ta'minlashga mos keladi. Miyaning tashqi signalni qabul qilishi, uning tasvirini yaratishi va uni xotirada saqlab qolish sifati asosiy qobiliyat hisoblanib, bu bosh o'zak aynan biz nazarda tutgan kompyuterdirki, bolaning kelajakdagi intellektual rivojlanishiga fundamental asos bo'ladi. Fikrlash, ehtiyojlar, ijodkorlik, his-tuyg'ular kabi yetuk qobiliyatlar 3 yoshdan keyin rivojlanadi. Ammo ular bu yoshgacha shakllangan bazadan foydalanadilar. Shunday qilib, agar dastlabki 3 yilda mustahkam baza, fundament shakllanmagan bo'lsa, undan foydalanishni o'rgatish behuda. Bu xuddi buzilayotgan kompyuterda ishlab, yaxshi natijalarga erishishga urinish kabidir. Zamonaviy tarbiya qattiqqo'llik davri bilan hamma narsa mumkin davrini o'zgartirib, xato qilmoqda. Hozirgi kunda ham ko'pgina psixologlar va pedagoglar, ayniqsa ilg'or pedagoglar bolani yoshligidan o'qitishni noto'g'ri deb hisoblaydilar. Ularning fikricha, ma'lumotning ko'pligi bolaning asab tizimiga salbiy ta'sir qiladi. Shu sababdan uni o'z-o'ziga qo'yib berish va o'zi istagan narsani qilishga imkon yaratish o'rinlidir. Ba'zilar hatto bu yoshdagi bolalarning xudbin ekaniga va barcha ishlarni faqat o'z xursandchiligi uchun qilishiga ishonishadi. Shu sababli butun dunyodagi ota-onalar bunday fikrlar ta'siri ostida ongli ravishda bolani tinch qo'yish tamoyiliga amal qiladilar. Xuddi shu ota-onalar bola bog'cha yoki maktabga borganida darhol bu tamoyildan voz kechib, birdan o'z farzandlariga biror narsani o'rgatishga va tarbiyalashga urinib, qattiqqo'l bo'lib qoladilar. Hech bir sababsiz muloyim onalar shafqatsiz onalarga aylanadilar. Yuqoridagi ma'lumotlarga asosan buning teskarisi bo'lishi kerak. Bola hayotining, ayniqsa birinchi yillarida u bilan qattiqqo'l hamda muloyim bo'lmoq, 3 yoshdan keyin esa o'z menini taniy boshlaganida esa uning irodasini hurmat qilishni o'rganmoq zarur. Aniqroq qilib aytsak, ota-ona ta'siri bog'chagacha tugatilmog'i lozim. Go'daklikda aralashmaslik va keyinroq bolaga bosim o'tkazish undagi qobiliyatni so'ndirishi va qarshilikni vujudga keltirishi mumkin. Yosh bola nima qila oladi? Kattalarning qiyin va oson tushunchalari bolalarga to'g'ri kelmaydi. Biz kattalar u yoki bu kitob bola uchun juda qiyin yoki bola mumtoz musiqani baholay olmaydi deya qat'iy ishonamiz. Ammo bu xulosalarni qanday asosga tayanib qilamiz? Bola uchun aniq belgilab qo'yilgan qiyin yoki oson degan tushunchalar yo'q. Ingliz yoki yapon tilimi, bax yoki yosh bolalar musiqasimi, bir xil ohangdagi va bir turdagi kuy yoxud tovushlar uyg'unligimi, barchasi bir vaqtda o'rgatila boshlanishi kerak. Bola uchun hammasi yangi. Hissiyotlar asosida qilingan xulosa bilimga bog'liq emas,
Aksincha, bilim hissiyotlar uchun to'siq bo'lishi mumkin. Ehtimol ko'pchilik mashhur san'at asariga qarab o'z-o'ziga juda betakror shoh asar degan. Aslida esa siz asarni ko'rganda unga nisbatan hech qanday hisni tuymagansiz. Siz uchun suratning qadr-qimmati, rassomning ismi va suratning bahosi bilan bog'liq. Bola esa doimo rostgo'y. Biror bir narsa yoki mashg'ulot unga qiziq bo'lsagina uning e'tiborini butunlay o'ziga tortadi. Amerikada yosh bolalarga mo'ljallangan Kunjut ko'chasi nomli juda keng ommalashgan teleko'rsatuv bor. Kunjut ko'chasini Kunjut xiyoboni deb tarjima qilsak ham bo'ladi. Nyu-Yorkdagi Harlem ko'chasi mana shu teleko'rsatuvning asosiy manbasi bo'lib, undagi qahramonlar shu yerda yashaydigan qo'g'irchoqlardir. Bu teleko'rsatuvning qiziq tomoni shundaki, undagi qahramonlar alohida-alohida bo'lsa-da, o'ta aniq fe'l-atvorga ega sanalib, qo'shnilarga ham birmuncha o'xshab ketadi. Bunday fe'l-atvordagi odamlar serqirra, yoshi ikkilar atrofidagi bolalar ularni tushuna olmaydi deb o'ylasam, unda emas ekan. Go'daklarning ham ko'ngliga yoqadigan qahramoni bo'lib, bu qahramon ekranda ko'rinishi bilan unga mahliyo bo'lib qolar ekan. Ayniqsa go'daklar e'tiborini jalb qiladigani bu kanareyka qushi. Uning fe'l-atvori shundayki, beg'amligidan doim muvaffaqiyatsizlikka uchraydi. Lekin baribir bunga aybsizdek beparvo bo'lib, hech ham o'rganish niyatidan qaytmaydi. Hali so'zlarini ham talaffuz qila olmaydigan go'dak bo'lsalar-da, kattalardan farq qilmasligi, shuningdek, ularda qo'g'irchoqlarning murakkab fe'l-atvorini tushunib, men bunga xayrixohman degan tushunchaning bo'lishi juda muhim hisoblanadi. Kattalarning fikri sanalgan go'daklar uchun degan tushuncha aslida qanday qilib chaqaloqlarga mos kelmasligini mana shu misol orqali izohlash mumkin. Bolalar shaklga qarab tanib olish degan o'ziga xos xususiyatga ega qobiliyat egasidir. Ko'pdan beri ko'rishmagan 2 yashar nabiram mening uyimga mehmonga kelgan paytdagi bir voqeani eslayman. U oynaga qaradi va menga yangi osilgan neon lampa bilan yoritilgan Viveskani ko'rsatdi-da g'urur bilan. Bu Hitachi, bu esa Toshiba dedi. O'z zavqimni yashirishga harakat qilib, 2 yoshdagi nabiram xitoycha iyerogliflarni Hitachi va Toshibani o'qiydi deb o'yladim. Uning onasidan qachon Xitoy alifbosini o'rganganini so'radim. Aniq bo'ldiki, u xitoycha Hitachi va Toshibani o'qigan emas, balki savdo belgilarini shakllar sifatida eslab qolib, ajrata olgan. Hamma sodda, suyukli bobo deb ustimdan kuldi, ammo ishonchim komilki, bu ko'pchilikda bo'ladi. Yaqinda mening erta rivojlanish haqidagi bir qator maqolalarimni haftalik jurnalda o'qigan Fujisavalik 28 yoshli onadan xat oldim. Uning xatidan bildimki, ayolning 2,5 yoshli katta o'g'li avtomashina rusumlarini 2 yoshligida eslab qolishni boshlagan. 2-3 oy ichida osonlik bilan taxminan 40 ta ham yapon, ham xorijiy rusumdagi avtomashinalarning nomini, ba'zida g'ilofda turgan avtomashina rusumini ham ayta olgan. Biroz oldinroq Expo 70 teleko'rsatuvi ta'sirida bo'lsa kerak, turli mamlakatlarning bayroqlarini yodlashni boshlagan va 30 ta mamlakatning bayrog'ini tanigan hamda aytib bergan. Hattoki katta odamlar ham qiyinchilik bilan eslab qoladigan Mongoliya, Panama, Livan bayroqlarini ham tanigan va to'g'ri nomlay olgan. Bu misol bolalarda kattalarda yo'q bir sifat borligini anglatadi. Yosh bolaga qiyofa, shaklga qarab narsalarni tanish qobiliyati berilgan va bu tahlil qilish bilan bog'liq emas. Buni bola kechroq o'rganadi. Bu farazni tasdiqlovchi yorqin misol chaqaloq o'z onasining yuzini taniy olish qobiliyatidir. Ko'p chaqaloqlar begona odam ularni o'z qo'liga olsa, yig'lashni boshlaydi va o'z onasi qo'lida tinchlanadi, kuladi. Onasining mehrini sezishidan tashqari, chaqaloq uning qo'lida ko'tarish usulini ham bir namuna sifatida esda saqlab qoladi. Tajriba sifatida janob Isao Ishi Yaponiya erta rivojlanish uyushmasida Xitoy yozuvi darslarini o'tib berdi. 3 yoshlik bolalar kaptar va jirafa kabi murakkab Xitoy iyerogliflarini osongina yodlab oldilar. Gap shundaki, yuzdagi hatto kichik o'zgarishlarni ham
hech qiyinchiliksiz yodda qoldiradigan bola uchun Xitoy iyerogliflarini eslab qolish murakkablik tug'dirmaydi. Mavhum so'zlardan ko'ra, masalan, to'qqiz kabi bola uchun qanchalik qiyin bo'lmasin, jiraf, tulki kabi aniq bir narsani bildiruvchi so'zlarni yodlash osonroq. Shuning uchun ham yosh bola katta odamni qartada yutishi ajablanarli hol emas. Agar katta odam joy, sana va rasmni ongli ravishda eslashi zarur bo'lsa, yosh bolada ajoyib ramziy xotira mavjud. Yosh bolaga arifmetikadan ko'ra algebrani o'rganish oson. Matematikaning fundamental g'oyalaridan biri qatorlar nazariyasidir. Avval sonlar tushunchasini, keyin geometriya va algebrani o'rgangan katta odam uchun bu nazariyani tushunish qiyin. Yosh bola uchun esa qatorlar yoki to'plamlar nazariyasi mantig'ini tushunish oson. Matematikani o'rgatish bo'yicha shuhrat qozongan ayol Madam Rishini Felixning ta'kidlashicha, bolaga matematikani istalgan yoshda o'rgatish mumkin. Qator yoki to'plam bu umumiy sifatga ega predmetlarning birlashmasidir. Bola ular bilan kubiklar o'ynashni boshlaganida tanishadi. Bola ularni birma-bir olib, tuzilishiga qarab ajratadi. Kvadrat, uchburchak va boshqalar. Shu yoshdan u har bir kubik qatorning elementi va kvadratlar to'plami. Bu bir qator, uchburchaklarniki esa boshqa ekanini yaxshi anglaydi. Predmetlarni ma'lum bir xususiyati bo'yicha guruhlarga ajratish mumkin degan oddiy fikr qatorlar nazariyasining asosi hisoblanadi. Bola uchun oddiy va mantiqiy to'plamlar nazariyasini arifmetikaning murakkab va chalkash nazariyasidan ko'ra tushunish osonligi tabiiy holatdir. Shunday qilib, men aminmanki, kattalarning arifmetika oson va algebra qiyin degan an'anaviy tushunchasi bolalarning imkoniyati xususidagi yana bir yanglish fikrdir. Bola miyasi osonlik bilan to'plamlar nazariyasi mantig'ini qabul qiladi va bu algebra asoslarini tushunishda zamin bo'ladi. Arifmetik masalaga bir misol. Hayvonot bog'ida hammasi bo'lib 8 ta hayvon bor. Toshbaqalar va turnalar. Ularda 20 ta oyoq bor. Hayvonot bog'ida nechta toshbaqa va turna bor? Keling, avvalo bu masalani algebraviy usul yordamida yechamiz. Turnalar sonini x, toshbaqalar sonini y desak, x plus y barobar 8. 2x plus 4y barobar 20. Hisoblaymiz. X 2y barobar 10, ya'ni x barobar 8 minus y barobar 10 minus 2y. Demak, y barobar 2, x barobar 6. X ning o'rniga aylana. Y ning o'rniga uchburchakni olsak ham bo'ladi. Demak, 2 ta toshbaqa va 6 ta turna bor. Endi bu masalani arifmetika yordamida yechamiz. Agar barcha hayvonlarni toshbaqa deb olsak, unda ularga 32 ta oyoq bo'lishi kerak. Ammo masalada 20 ta berilgan. Demak, 12 ta oyoq ortiqcha. Ortiqchaligi sababi biz hayvonlarning barchasini 4 oyoqlik toshbaqa deb tasavvur qildik. Amalda esa ba'zilari turnalar va ularda 2 ta oyoq bor. Shuning uchun ortiqcha 12 ta oyoq bu turnalar soni 2 ta hayvon oyoqlarining farqiga ko'paytirilganidir. 12 ni 2 ga bo'lsak 6. Demak, 6 ta turna, agar 8 hayvonlarning umumiy sonida turnalar soni 6 ni ayirib tashlasak, toshbaqalar soni kelib chiqadi. Nega bizda noma'lum sonlar o'rniga x va y ni qo'yish bilan javobni olish uchun mantiqiy va to'g'ri yo'l turgan bo'lsa-yu, bu masalani murakkab toshbaqaviy arifmetik usulda yechishimiz kerak. Algebraviy yechimni tezda anglash qiyin bo'lsa-da, bir qarashda oson ko'ringan mantiqsiz yechimdan ko'ra, algebradagi mantiqiy tushuntirishni anglash osonroq bo'ladi.